Bismillahir Rahmanir Rahim. Allohning rasuli Muhammaddan Rum hukmdori Xiraqlga hidoyatga ergashganlarga salomlar bo'lsin. Ammo abad men seni islomga da'vat qilaman. Musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar yuz o'girsang, fuqarolaring gunoh ham senga bo'ladi. U arab o'lkalaridan chiqqan yangi payg'ambar haqida gapirmoqda. Yahyo payg'ambar ham najotga chaqirib, sahrodan chiqmaganmidi? Qibtiylar hukmdori Muqawqisga. Allohning rasuli Muhammaddan Fors hukmdori Kisroga. Musulmon bo'l, omon bo'lasan. Alloh ajringni ikki barobar qilib beradi. Agar bosh tortsang, majusiylarning gunohi ham senga bo'ladi. Ey sahroy arab. Hali sen Fors podshohiga qanday ibodat qilishni o'rgatmoqchimisan? Muhammad Allohning rasuli. Who gave him this authority? Unga bu huquqni kim berdi? Alloh u zotni olamlarga rahmat qilib yubordi. Risolat Islom tarixi Bosh rollarda Hamza Abdulloh G'ays, Hind bint Utba Munovosov, Ahmad Mari, Muhammad Arabi, Ali Ahmad Solim, Mahmud Said, Hasan Jundi. Montajchi Husayn Afifi. Bastakor Moris Yar. Ssenariy va dialoglar muallifi Abdulhamid Javda Saxhor, Tavqiq Hakim, Abdurahmon Sharqoviy, Muhammad Ali Mohir. HAL Craig ishtirokida diniy maslahatchi Alloma Shayx Abdulloh Aloyili, prodyuser va rejissyor Mustafa Aqqot. Film Asqariy Sharif mas'ul hay'ati tasdig'idan so'ng suratga olindi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Agar ushbu Qur'onni toqqa nozil qilganimizda uning Allohdan qo'rqqanidan titrab qaqshab, parchalanib ketganini ko'rar eding. Ha, Parvardigor tog'lar ham ko'tara olmaydigan narsani zimmasiga olishi uchun tanlab olgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qadrlari shu qadar baland, shallari shu qadar yuksakki, u zotning tasvirlari va ovozlarini berish mumkin emas. Shuning uchun ham film asnosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ko'rinishlari, ovozlari, hatto soyalari ham ko'rsatilmaydi. Milodiy 6-asr.
dunyo zulmatlar ichida to'lg'anar edi. Xuddi shu paytda Makkada Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi va sallam tavallud topdilar. Bu paytlar Makka karvonlar va tojirlarning uchrashuv joyi, arablar muqaddas sanaydigan but sanamlar o'chog'i edi. Urush harom qilingan oylarda qabilalar o'zaro nizolarni ortga surar. Bu paytda ularning vakillari Makkaga bexavotir kelar. Kohillar Ka'ba atrofidagi but sanamlarga atagan qurbonliklarni olib kelishar edi. Ibrohim alayhissalom yagona Allohga iymon keltirgan hojilar uchun ziyoratgoh sifatida barpo qilgan Ka'bada o'sha paytda arab qabilalarining adadicha 360 ta but to'plangan edi. Makkani boshqarishni Quraysh qabilasi o'z qo'liga olgan edi. Davlatman Banu Abduddor urug'i hamda yirik tijoratchilar olixalarning bayramlarida but sanamlarga xizmat ko'rsatib, savdolarni yurgizib olardilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning bobosi Hoshim avlodi esa Makkaga kelgan hojilarni mehmon qilishni tanlagan edi. Janob Umayya. Bilal. Bu kim? Qanaqasiga? Axir qarzimni bir necha barobar qilib qaytardim-ku. 5 yildan beri to'layman, axir. Bilmaysanmi? Ribo degan narsa ko'payaveradi, ko'payaveradi. Anavi senikimi? Lekin eshagim menga dala ishlarida kerakdi. Bor bu sotim ham shu. Bu eshak qarzingni yarmini ham qoplamaydi. Bolani berasan. Bolamni? Bugun bozor qalay, Umayra? Hozirgacha noma'lum. Karvonlardan hanuzgacha darak yo'q. Bu yilgi olixalar tilladan yasaldi. Tijorating ham olixalarga yarasha bo'lsa edi. Xirmonimiz to'lib toshardi-ku, Abu Sufyon. Ana, Shom karvoni ham keldi. Ertaroq kelibdimi? Shimoliy quduq tomonga yana 5 kishini qo'sh. Nechta jonliq so'yaylik? 70 tami? 100 ta qilaver, Makkani obro'sini tushirma. Boshliqlarga esa 10 ta barra qo'zi. Boylikka hirs qo'ygan kimsa bir kun kelib qolar kulguga. Boylik yig'ib sarf qilishni bilmasa bir kun kelib aylanur bechora qashshoqqa. Kimki bo'lsa jasoratli va mart, bu albatta ishoradur Abu Sufyonga. Bu Harbning o'g'li bo'lib, u bilan karvonlaringiz yuradi sokin. Unga qancha ishonsangiz arziydi boyligingiz. Manzilingizga yetasiz omonlikda. Xonim, mana Xitoy shoyisi. Silliqqina ko'zni quvnatadi. Xo'sh, qalay? Yaxshi. 7 gaz. 20 dirham bo'ladi. Bu Abu Sufyonning xotiniga ham. Istagan narxingizni olavering, xonim. 15 dirham. Thank you.
زور آلخه یسبسن اینده سنگه بندن ابدی سواب تکت براده هی ابو لهب انا او ترگن کش کم؟ منه نهار آلک کتینگلر منه همه نرسدن محروم قلدلر این نمه اوچون محمد بزنه بنده کزته ویرده نمه اوچون جیانمگه نمه در بولگن شکلی نگه اونه تیب قویمیسن برکن اوزگه کلب قولر اوزگه کلب قولر؟ قرق یاشته یه؟ Ayni qirchillama yoshida uzlatga chekinib, g'orda dildirab o'tirishni issiq yumshoq to'shakdan ko'ra tog'i toshni afzal ko'rsa-ya. Axir Xadichaday badavlat ayolning eri bo'lsa, Makkaning eng yaxshi narsalarga ega bo'la olsa. Uzona, farovonligimiz olixasi manotni, naslu nasab olixasi lotni. Hamda taqdirimiz qo'lida bo'lgan karvonlarimizni asraydigan Xubalni g'azablantirishga jur'at qilgan odam bunday odam o'zini halokatga tashlaydi. Odamlar ko'z o'ngida olixalarni inkor qilish o'ta xatarli ish. Bid'at. Nonko'rlik. Isyonkorlik. Muhammadga Biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Har gal shu bozor tarqaganda kelasi yili uni ko'ra olmasam kerak degan o'y meni qayg'uga soladi. Ey Abu Tolib Ey Abu Tolib. Abu Tolib. Abu Tolib. Hovliqma, ey Zayd. Muhammad sallallohu alayhi va sallam Hiro g'ordan tushdilarmi? Yo'q. Hali uni ko'rmadik. Meni Xadicha yubordi. U zotni siznikiga tushgan bo'lsalar kerak, deyapti. Balki Abu Bakrni uyidadir. U yerdan ham so'rab ko'rdim. Demak, hali ham g'orda ekan-da. 3 kundan beri. Bu safar uzoq qolib ketdi. Unga tog'da biron ziyon yetmasa deb qo'rqaman. Nima qilmoqchi? Bilmayman, lekin odam tog'ning tepasidan olamni terrorroq ko'radi. O'qi. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi. Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga bilmagan narsasini o'rgatdi. Haliyam o'ranib yotibdilar. Vahiy u zotga og'ir kelyapti. Hatto qo'llarini ko'tarishga ham majollar yetmayapti. U zotni titroq bosyapti. Peshonalardan ter quyilib oqyapti. Lekin gapiryaptilar. Zoid. Jiyanim Muhammadga nima bo'libdi? G'orda yolg'iz tafakkur qilib o'tirgan ekanlar. Farishta kelib
o'qi debdi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam men o'qishni bilmayman debdilar. Farishta Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qayta-qayta o'qi debdi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam esa nimani o'qi? Deb javob beribdilar. Shunda vahiy farishtasi aytibdi. Yaratgan Robbing nomi bilan o'qi. U insonni alaqdan yaratdi. O'qi, Robbing karamlilarning karamlisidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga bilmagan narsasini o'rgatdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam ham o'qibdilar. Oyatlar go'yo qalblarga naqshlanib qolibdi. So'ng Jabroil alayhisalom qaytib ketibdi. Jabroil? Muhammad sallallohu alayhi va sallam g'ordan chiqqanlarida ko'kdan "Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz Allohning rasulisiz. Men esa Jabroilman." degan ovozni eshitibdilar. Muhammad sallallohu alayhi va sallam uylariga qaytib kelib ko'rganlarini Hadijaga aytib beribdilar. Hadija: "Xursand bo'ling, sabotli bo'ling. Hadijaning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, men bu ummatning payg'ambari bo'lishingizni umid qilaman" debdi. Ey Zayd, buni yana kim e'tirof etdi? Birinchi bo'lib Hadija, Ali va Abu Bakr e'tirof etishdi. O'zing hammi? Albatta, axir men asrab olgan o'g'illarman-ku. Buni Makkada oshkor qila ko'rma. Unga aytib qo'y, bolaligida kafilligiga olgan amakisi bundan keyin ham uni tashlab qo'ymaydi. Muhammad qarindoshlarini nimaga da'vat qilayotgan ekan? Hali bilmayman. Shuni bilish uchun taklifini qabul qildim. G'or farishtalar, bular bid'at-ku. Abu Sufyon nima deyapti? Buni Banu Hoshim urug'ining ishi deb hisoblayapti. Qanaqasiga bid'at bo'lsin, axir bunga o'xshash ishlar ham avval o'tgan-ku. Lekin bu Makka uchun yangilikda. Alloh ilgari ham Nuh, Musa, Iso va boshqa payg'ambarlarga vahiy nozil qilgan-ku. Muzab kim bu? Jafar. Qo'lingdagi nima? Qur'onning bir surasi. Mehribon rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Vaqtki quyosh buklansa va vaqtki yulduzlar uzilib tussa va vaqtki tog'lar sayr qildirilsa va vaqtki homilasi 10 oylik tuyalar qarovsiz qolsa va vaqtki vahshiy hayvonlar to'plansa va vaqtki dengizlar alangalantirilsa va vaqtki nafslar juftlashtirilsa va vaqtki tiriklay ko'milgan qizdan so'ralsa qaysi gunoh uchun o'ldirilgan va vaqtki sahifalar ochilsa va vaqtki osmon qo'porilsa va vaqtki do'zox lovullatilsa va vaqtki jannat yaqinlashtirilsa har bir jon nima hozirlaganini biladir. Jafar, Alloh u zotga bu kalimalarni nozil qilganda o'sha yerdamiding? Ha, u zot ko'rpani ostida qaltirar. Tishlari taqillar edi. Titroqni yengishga harakat qilardilar. So'ng yengil tortib gapira boshladilar. Tong ham otdi. Sen ertaroq boraver, Ammor. Thank you.
Ammor. Qayerda eding? Onang xavotirlanib tunib bilan uxlamadi. Qayerda eding deyapman. O'zing kechir. Bu mening gunohim. Bu olaqa bir umr bizga yordam berib kelgan edi. Lekin o'ziga yordam bera olmadi-ku. Men bunga sig'inishga uyalaman. Haq iloh esa ko'zlarni idrok etadi. Lekin ko'zlar uni idrok eta olmaydi. Ammor. Axir olg'alarni kabida har kuni ko'ramiz-ku. Sendan xavotirlana boshladim. Seni halokatga tashlovchi odamlarga quloq solyapsan. Men Muhammad sallallohu alayhi va sallamga quloq solyapman. Muhammad. Butun Makka ahli uni rostgo'y va ishonchli deb guvohlik beradi. U boshqalarni o'zidan ustun qo'yib sadaqa qiladi. U barchaga salom beradi. Lekin men uning olg'alar borasida xatoga yo'l qo'yishini qabul qila olmayman. Olg'alar insonning ochdan o'lishiga, boyning kambag'alni aldashiga va kuchlining zaifga zo'rlik qilishiga indamay qarab turaveradigan bu olg'alar qanaqasiga iloh bo'lsin? Otalarning aybsiz, gunohsiz qizchalarini o'ldirishiga qo'yib beradigan shu olg'alarni iloh deb o'ylaysizmi? Ayollarni solih kishilarni tanlash erkidan mahrum qiladigan, undan ko'ra o'lim afzal bo'lgan hayotga majburlanishlarga yo'l ochib berayotgan shu olg'alarni iloh deb o'ylaysizmi? Menimcha onang hech narsaga majburlanmagan. Esingizdami, Yosir? Men ham siz ham hech qachon uchrashmagan bo'lardik. Ammo sen ham tug'ilmagan bo'larding. Otam opamni tiriklay ko'mgani kabi meni ham tiriklay ko'mib yuborishiga sal qolgandi. O'shanda opam nozikkina qo'llari bilan o'zining ustiga tuproq tashlayotgan otamning bir barmog'ini ushlab olib, ko'krak emgandek so'ra boshlaganini eslab, bunday qilishga uning qo'li bormagan. Otamning o'sha ondagi mehri tufayli men tirik qolganman. Agar shunday qilmaganida sen ham tug'ilmagan bo'larding. Bu urf-odat, Sumayya. Yo'q, bu jinoyat. Bunday narsalarga yo'l qo'yib beradigan olg'alar sig'inishga loyiq emas. Tongga namozni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan o'qimoqchi edim. Boraver bolam. Ularning huzurlariga bor. U tabarruk zot. Ortidan ikki kishi kuzatyapti-ku. O'qi, o'qi emish. Muhammad yozishni ham, o'qishni ham bilmaydi-ku. Lekin gapira oladilar. Nima? Gapira oladi? Men ham gapira olaman. Muhammad nima deyapti o'zi? Havosh. U zot o'zlariga vahiy qilinayotgan Allohning kalomini aytib beryaptilar. Yana qanaqa kalom? Qanaqa iloh? Iloh gapirarmish. Muhammad bekorlarni aytibdi. U zot o'zlariga vahiy qilinayotgan narsaning biron harfini ham unutmaydilar. So'ng o'zlariga vahiy qilinayotgan narsani kotibga yozdiradilar. Allohning so'zlari o'zgartirilmas. Mana shu Qur'ondir. Muhammad tush ko'rish uchun ataylab och yurgan odam. Axir ko'rpani tagida ko'zlarini yumib olib, yashirinib yotadi deyapsizlar. Ha, lekin qalblar doimo uyg'oq bo'ladi. Hey! Ko'p gapirgani uchun tepkilaylar uni. Yo'q. Bu bilan ish bitmaydi. Muhammad hayotimiz Ka'ba olg'alariga bog'liqligini nega tushunmaydi? Biz Ka'baning egalari bo'lsak, har yili karvonlar bizga kelib haj qiladi, Ka'bani tavof qiladi. Biz esa ularga molimizni sotamiz.
Ish sen o'ylaganchalik oson emas, yigitcha. Qanday qilib 360 ta olixani o'zimiz ko'rmaydigan bitta ilohga almashtiramiz? Sizlar uni hamma joyda, shu yerda, uyimda ham, Toifda ham, Yasribda ham, Yamanda ham, oyni ustida ham bor deyapsiz. Unday bo'lsa, hojilar Makkaga kim uchun oqib kelishadi? Hamma joyda ham topsa bo'ladigan o'sha yagona ilohlarga uylarda o'tirib ibodat qilishaverishmaydimi? Qurayshning olixalari ham ibodat ham tijorat uchundir. Shuni unutma. Alloh oldi sotib qiladigan tijorat mol emas. Qamchi esingni kiritib qo'yadi. Hoy bola. Tilingga ehtiyot bo'l. Menda bir savol bor. Eshitishimcha, o'sha ummiysizlarga qulni hojasi bilan teng deb o'rgatayotgan ekan. Demak, o'z pulimga sotib olgan mana bu zanji Bilol men bilan teng ekanda. Ha. Inson zoti borki shunday. Rasululloh odamlar bir taroqning tishlari kabi tengdir deganlar. Bu qullarni yo'ldan uradigan va najot sarobidan umidvor qiladigan bid'at. Bilol. Bu yigitga Makkada hoja bilan tagi past qulning farqini ko'rsatib qo'y. Unga qamchi beringlar. Uni shunday savalaginki, bundan keyin og'zini ocha olmasin. Savala uni. Ur! O'ldir! Savala dedim. Itoat qil. Bo'ysin, ey Bilol. Aytganlarini qil. O'zingni o'yla. Makkaga qanchalik fasod kirganini ko'ryapsizmi? Qaranglar, hatto qullarimizga ham yetib kelibdi. O'z olixalaring bo'lsa ham, sen uchun hojangni olixasdan boshqasi yo'q. Seni sotib olganimdan buyon ruhing ham, jisming ham meniki, Bilol. Hozir aqlingni kiritib qo'yaman. Allah bir dur. Yaka ona dur. Hoş, kim zor ekan? U bir dur. Yaka ona dur. Gapar. U yaka ona dur. Hocang mı? Yo yaka ona Rabbin mi? Allah bir dur. Yaka dur. Alloh yagonadir. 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 Alloh yagonadir. Haliyam tinchitmadinglarmi? Qulni azoblab baqirtirish bilan boshqa qullarni g'alayonga solasiz xolos? Hey Umayya! Umayya! Abu Bakr Bilolni 100 dirhamga sotib olmoqchi. Shoshma. Shoshma. Jazolanayotgan qulni sotish urfimizga to'g'ri kelmaydi. Savdoni egasiga qo'yib ber. 200 dirham Umayya. Abu Bakr, bu Muhammad degani. Qullarni buni qanga kim oshdi qilaversak? Kelasi yili chovamizni o'zimiz boqamizmi? Olib ketaveringlar. Endi uni menga keragi yo'q.
Men tirik ekanman, menga itoat qilishga majbursan. Nima uchun otamni jahlini chiqaryapsan? Agar ichkilik ichib, Makka ko'chalarida sandiraqlab yursam, otamning roziligiga loyiq bo'larkanman, opajon. Opajon dema meni. Bu nimasi? Bu nimasi? Hammangiz ham bolalarimsiz, axir. Sen ham. Nima xohlasang, nima istasang, beraman. Ul zot menga xotirjamlik va omonlik berdi. Qo'yavering, ketaversin. Dindan qaytganlarga qo'shilaversin. Bizku mayli. Lekin otamga rahming kelsin. Huzayfa! To'xta! Jiyaning olixalarimizni haqorat qilyapti. Ota-bobolarimizni adashganlikda ayblayapti. Bolalarimizni esa o'zimizga qarshi qayrayapti. Shoshma, ey Abul Hakam, shoshma. Agar men uning fasod qilayotganini bilsam, bunga indamay qarab turmagan bo'lardim. Arablar biz haqimizda nima deyshadi? Makkaning yoshlari kattalarga boshlik qilishyapti deyishmaydimi? Unda menga aytchi, ey Abu Talib, qanday qilib Xudo ovqat yeydigan, bozorlarda yuradigan odamni payg'ambar qilib tanlaydi? Jiyaningga uzoq vaqt chidab keldik, ey Abu Talib. Biz hozir unga ba'zi ishlarni taklif qilamiz, zora qabul qilsa. Aks holda, to'g'ri tomondan biri xaloq bo'lgunicha, u bilan ham, sen bilan ham urushamiz. Agar u mol dunyosida yotgan bo'lsa, uni oramizda eng badavlat kishi qilaylik. Agar mansab martaba istayotgan bo'lsa, uni o'zimizga rahbar qilib olaylik. Agar podshohlikni istayotgan bo'lsa, uni o'zimizga podshoh qilaylik. Va agar saltanatni istasa, unga Ka'baning kalitlarini ham berib qo'yaylik. Quraysh aytgan gaplarni eshitdingiz. Jiyanim Muhammad. Menimcha, o'zingizni ham, meni ham o'ylashingiz kerak. Keksayganimda menga toqatim yetmaydigan ishni yuklamang. Muhammad qanday ulug' insona. Unga dunyo taklif qilinyapti, u esa bosh tortib. Amakijon, Allohga qasamki, bu ilohiy amrdan voz kechishim uchun o'ng tomonimga quyoshni, chap tomonimga oyni qo'yishsa ham, Alloh bu ishni g'olib qilmagunicha yoki shu yo'lda halok bo'lmagunimcha uni tark qilmayman, deyapti. Ulzotga da'vatni oshkor qilish vahiy qilinibdi. Endi haqni baralla hayqirib aytamiz. Butun olam eshitsin. Allohdan o'zga iloh yo'q. Kofirlar yoqtirmasa ham, dinda u zotga xolis bo'lib, uning o'zigagina ibodat qilamiz. Alloh buyuk. Alloh buyukdir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Allohning nomi ila da'vatimizni oshkor qilamiz. Allohning nomi ila kufr zulmatlardan iymon nuriga chiqamiz. Alloh buyuk. Alloh buyukdir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Alloh buyuk zotdir. Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Muhammad uning rasulidir. Alloh Akbar. Alloh Akbar.
Eshityapsizlarmi, ey Quraysh ahli? Muhammadga ergashgan makkalik tagi pastlarga Ka'baning ilohlarini oyoq osti qilishga yo'l qo'yib beramizmi? Yo'q, Hubal haqqa ularni lovullagan olovga uloqtiramiz. Lovullagan olovga! Ha, ketdik! Ketdik! To'g'ri aytibdi! Qani ketdik! Ketdik! Allohu akbar! La ilaha illalloh! Muhammadur Rasululloh! O't qo'y. Rasulullohni himoya qilinglar. Abu Lahabning ikki qo'li halok bo'lsin, halok. Unga mol va kasb qilgan narsalar foyda bermadi. U tezda alangali o'tga kirib kuyadir va uning o'tin ko'targan xotini ham uning bo'ynida eshilgan arqon. Saflan! Arablar ham, barcha odamlar ham bilib qo'ysinlar. Bularni yo'q qilishga rosa qulay fursat keldi-da Abu Sufyon. Ular bor yo'g'i 130 ta ekan. Yo'q, Ka'ba emas. Yana arablar ichida obro'lari oshib ketmasin. Sizlar Alloh bergan haqqimizdan, Ibrohim alayhissalomning va barcha arablarning baytidan to'siyapsiz. Alloh buyukdir. Alloh buyukdir. Alloh buyukdir. Bo'pti, och. Ayt, ey kofirlar. Siz ibodat qilgan narsalarga ibodat qilmasman. Ularni Ka'badan haydanglar. Va sizlar ham men ibodat qiladigan narsaga ibodat qiluvchi emassiz. Ularni Ka'badan haydanglar. Osmon ilmini bilaman deb da'vo qilayotgan bu kazzobni to'xtatinglar. Rasulullohni himoya qilinglar. Rasulullohni himoya qilinglar. Hamza! Hamza kelyapti!
juda dovyurak bo'lib ketibsan, Abu Jahl. To'g'ri-da. Axir qurolsiz odamlar bilan urushyapsan. Ular mana u espasni qo'llab-quvvatlashyapti. Espas deb senlarni aytadi. Axir ularni gapirishga ham qo'ymayapsizlar-ku. Muhammad uydirmachi va kazzob. Qani qo'lingdan kelsa javob qaytarchi. Senlar ham birortang menga bas kela olasanmi? Men Muhammad sallallohu alayhi va sallamning dinidaman. U nima desa, men ham shuni deyman. Ey Muhammad, jiyanam. Tullari sahro kezib, Allohning to'rt devor o'rtasiga qo'yib qo'yilishidan ko'ra buyukroq zot ekanini anglab yetganman. Hamzani, may oshig'i, arslonlar ovchisi Hamzani Muhammadning diniga ergashadi deb kim ham o'ylabdi deysiz? Ularga azobni kuchaytirganimiz sari kuch-quvvatlari ortib boryapti. U bu gaplarni qayerdan olyapti ekan? Bilmayman, Hind. Qanday qilib 40dan oshgan? Na ilmi, na ustozi bor ummiy odam tog'dan tushib kelib, balog'ati bilan shoirlarni ham ojiz qoldiryapti. Faqat balog'atni o'zi bo'lsa koshkiydi. Lekin odamlar buni ilohning so'zlari deb ishonishga sal qolyapti. Kuch quvvatining sirini biz bilmaydigan odam bilan qanday qilib kurashamiz? Muhammad ularga sharob va sutli anhorlarni va'da qilyapti. Shu sababli o'ziga quloq soladiganlarni topayapti. Unday bo'lsa gapiga quloq solayotganlarni qaytaraylik. Ishni ularning zaiflaridan boshlaylik. Yo'q! Ammor! Ammor! Onajon! Ammor! Ona! Onajon! Ammor! Qani yor, ering bilan birga jannatga ketasan. Sumayya. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'yib yuboringlar uni. Qo'yib yubor. Yosir. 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 Yo'q, yo'q, yo'q. Otajon. Onajon. Yor ularni yoniga. Uni ham bog'langlar. Ona. Onajon. Onajon. Otajon. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Olxalarimizni maqtab zikr qilgin kelmayaptimi? Xubalde. Xubalde ayt. Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman va Muhammad Allohning yo'q! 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 Onajon, unga rahim qilinglar. أشهد أن محمداً رسول الله. يوك يوك خبال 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 Buyuk Xubalni yod et. Xubalde. Xubalde dedim. Muhammadning dinidan qayt. Xubalde. Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad Allohning rasulidir. Badbaxt. O'chir ovozingni. Badbaxt.
Seni qutqaradigan o'sha yagona ilohingdan so'ra. Yo'q. Chiqinglar. Ey, iymondosh birodarlar. Chiqinglar. Sabr qil Ammor. Rasululloh ota-onangga, ey Yosir oilasi, sabr qilinglar, sizlarga jannat va'da qilingan deb bashorat berganlar. Mana Rasululloh ham keldilar. Yo Rasululloh. Huzuringizda qanday bosh ko'tarib yuraman? Sizni haqoratlab, ularning olihalarini maqtab zikr qildim. Qanday qilib? Azobdan es-hushimni yo'qotib, yordam so'radim. Ota-onamni ko'z oldimda o'ldirishdi. Yo Rasululloh, sizni haqoratlashga meni majburlashdi. Robbim, gunohimni kechir. O'zingni ko'p qiynama, Ammor. Rasululloh sening ahvolingdan ta'sirlandilar. Rahimlari kelib ko'z yosh ham to'kdilar. Agar majburan aytgan bo'lsang, senda ayb yo'q. Alloh hech bir jonga toqatidan tashqari narsa yuklamaydi. Bu yerda sizlarga tinchlik yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga Makkani tark etishni buyurdilar. Bu yerda qolsangiz, sizlarni birma-bir yo'q qilishadi. Bizga Habashistonga boringlar. U yerda shunday podshoh borki, yurtida hech kimga zulm qilinmaydi, deyaptilar. Darhol yo'lga chiqinglar. Hoziroq.
otliqlar, berkininglar. Ularni zini topib, ortlardan tushdik, lekin bilsak, bir joyda aylanaveribmiz. Bundan chiqdi, piyodalar otiqlardan qutilib ketibdi-da. Qutilib ketishdi, yo'qolib qolishdi. Lekin Muhammad hali Makkada, faqat zaiflargina qutilib ketishdi. Zaifmi, kuchlimi? Endi ular bizga ham, Habashiston bilan qiladigan tijoratimizga ham zarar yetkazishadi. Habashiston. Ey Amir, sen u yerni podshohi bilan do'st emasmiding? Do'st edim, shekilli. Ana shu do'stingdan foydalana olasanmi? Qochoqlarni qaytarib olib kela olaman. Demak, Habashistonga. Hali bu boshlaring qanday egilishi-yu xorlanishini ko'ramiz. Payg'ambaringizga ham ta'zim qilmaysizlarmi? Biz yagona Allohdan boshqa hech kimga egilmaymiz. Rasululloh, men Allohning bandasi va rasuliman deb o'rgatganlar. Rasul emas. Uning mo'jizalari qani, ey Jafar? Osmonga ko'tariladimi? Suv ustida yuradimi? Kasallarni davoladimi yoki ko'rlarni ko'zini ochdimi? O'liklarni tiriltirdimi? Qani uning mo'jizalari, ey Jafar? Bu to'g'ri gap. Odamlar payg'ambarlarning chindan ham Alloh huzuridan yuborilganini bilishlari uchun ularda mo'jiza bo'lishi kerak. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalari Qur'ondir. Oddiy so'zlarni yozdirib olib, keyin uni Allohdan deb da'vo qilgan Shahanshoh buni eshitib, ularda biror hujjat bor deb hisoblaydilarmi? Lekin men bilamanki, Alloh havoriylarning boshi uzra osmondan alanga tillarini yuborgan. Va ular dunyoning ko'plab tillarida va avval ularga ma'lum bo'lmagan tillarda so'zlaydigan bo'lib qolishgan. Lekin mening savolim, bunday mo'jiza hozirgi kunimizda ham voqea bo'lishi mumkinmi? Yetar, gaplaringizni eshitdim. Hujjatingiz zaif. Sizni huzuringizga chekilgan zulm va azoblardan qochib boshpana izlab keldik. Rasululloh bizga Habashistonga boringlar, u yerda shunday podshoh borki, yurtida hech kimga zulm qilinmaydi degan edilar. Bular zulm deb atayotgan narsa ular uchun oddiy jazodir.
Muhammad nima uchun sizlarni menga yubordi? Chunki siz ahli kitoblardansiz. Allohga bo'lgan iymoningiz sizni bizlarni himoya qilish kundaydi. Ko'rdingizmi podshohim, ularning gapi tashna odam suv deb o'ylagan sarobga o'xshaydi. Bu hujjatdan keyin ularga quloq solishdan boshqa choram qolmadi, do'stim. Podshoh hazratlari, biz johiliyat ahli edik. O'z qo'limiz bilan tosh va yog'ochlardan yasab olgan butlarimizga sig'inar, o'limtik yer edik. Fahsh ishlar qilardik, qarindoshlik rishtalarini uzar, qo'shnilarga yomonlik qilardik. Kuchlilarimiz zaifni yeb bitirar edi. Alloh bizga o'z ichimizdan payg'ambar yuborgunicha ana shu ahvolda edik. U zotning asl zoti rostgo'y, omonatdor va iffatli ekanini bilamiz. U zot bizni Allohga, u zotni yakka yagona deb e'tiqod qilishga, unga ibodat qilishga hamda o'zimiz ham ota-bobolarimiz ham sig'inib kelgan tosh u yog'ochlarni tark etishga da'vat qildilar. Olixalarimizga tuhmat qilyapsiz. Biz olixalarimizdagi yog'och u toshlarga emas, ularning ichida yashaydigan ruhga sig'inamiz va ular orqali Allohga yaqinlashamiz. Ey Amr, sig'inuvchilarning hammasi ham sen tushungan narsani tushunavermaydi-da. Diningiz sizni nimalarga buyuradi? Allohga ibodat qilishga, u zotga hech narsani sherik qilmaslikka, namozga buyuradi. Rost so'zlashga, omonatni ado etishga, qarindoshlik rishtalarini bog'lashga, qo'shnilarga yaxshilik qilishga va harom qilingan narsalarni nohaq qon to'kishdan tiyilishga buyurdi. Shuningdek, fahsh ishlardan, yolg'on guvohlikdan, yetimning molini yeyishdan va iffatli ayollarni fahshda ayblashdan qaytardi. Iffatli ayollar emish. Diningizda ayollar haqida nima deyilgan? Dinimiz erkaklar bilan ayollarni teng ko'radi. Ularni ham, bizni ham huquq va burchlarimiz bor. Ularning huquqi bor. Axir bizga xizmat qilsin deb ularni sotib olamiz, yetiramiz, kiyintiramiz, agar itoat qilmasa, sotib ham yuboramiz. Ey Amir, homilaligingda qornida ko'tarib yurgan, go'dakligingda emizgan va voyaga yetguningcha tunlarni bedor o'tkazgan ayol haqida shunday deysanmi? Hey Amir, nima uchun son sanoqsiz olixalaring jim bo'lib qoldi? Yo ularni mana bularning yagona robbi tildan qoldirdimi? Robbimiz barcha odamlarning Robbidir. U Ibrohim, Muso, Zakariyo, Yahyo va Iso alayhissalomlarning ham Robbidir. Rasulullohga vahiy yuborganidek ularga ham vahiy yuborganida u zotning payg'ambarlaridan hech birini ajratmaymiz. Bu ismlarni sizlarga kim o'rgatdi? Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan Qur'on. Muhammad emish. Uni bilamiz, qo'y boqib yurgan bir yetimchi edi. Iso Masih ham Jalilada duradgor bo'lgan. Sizlarga to'g'risini aytsam, Muhammad olib kelgan dinning ham, Iso Masih olib kelgan dinning ham manbai birdir. Pachoxon, lekin ular Iso Masih haqida sizga yoqmaydigan gaplarni aytishadi. U zot haqida nima deyishadi? Uni boshqa odamlar kabi bir banda deyishadi. Gapiringlar, Iso Masih haqida nimalar deysiz? U zot haqida. Rasululloh olib kelgan gapni aytamiz. U Alloh yaratgan ruh bo'lib, Bokira Maryamga ilho qilgan kalimasidir. Endi ulardan so'rangchi, Iso Masihni kim va qanday qilib tuqqan? Qur'oningizda Iso Masihning tug'ilish haqida biror narsa kelganmi? Ha. Ijozatingiz bilan uni tilovat qilib bersam. Yaqinroq kel. Qani tilovat qilchi? Mehribon, rahimli Alloh nomi ila. Kitobda Maryamni esla. U o'z ahlidan sharqiy makonga ajrab chiqqanida va ular bilan o'zi orasida to'siq olganida unga o'z ruhimizni yubordik. Bas, u unga butun odam bo'lib ko'rindi. U men Rohmandan sendan panoh so'rayman. Agar taqvodor bo'lsang, dedi. U, men senga bir pok o'g'ilni hadya etish uchun Robbingni elchisiman xolos, dedi. U, menda qayoqdan o'g'il bo'lsin, menga bashar tegmagan bo'lsa, men buzuq ham bo'lmasam, dedi. U, Robbing shunday, dedi. Bu men uchun osondir va uni odamlar uchun belgi
hamda bizdan rahmat bo'lishi uchun qilamiz. Bu hukmi chiqib bo'lgan ishdir. Dedi. Bizning dinimiz bilan sizning diningiz o'rtasida mana shu chiziqchalik ham farqi yo'q ekan. Hey Amir, Xudo haqqi bularni tog'dek tilla evaziga ham sizlarga topshirmayman. Hey Jafar, sen do'stlaring bilan boraver. Parvardigor sizlarga qaytish uchun izin bermagunicha mening mamlakatimda tinch omon yashayvering. Bunga chidab bo'lmaydi. Muhammad xorijdagi itboqchilarimizni ham tortib olyapti. Mayli. Mayli, biz uni Makkada yolg'izlatib qo'yamiz. To'g'ri. Bu yerda uning himoyachisi kim? Abu Talib. U bilan aloqani uzamiz. Bani Hoshim bilan ham, Qurayshning ularni qo'llayotgan urug'lari bilan ham shunday. Muhammad va uni qo'llayotganlar bilan savdo sotiq yo'q. Ularga boshpana berish ham yo'q. Ularga ovqat sotish ham, berish ham yo'q. Ular bilan xudandachilik ham yo'q. Yo Muhammadni bizga topshirishsin, yoki tog'u toshga badarg'a bo'lishsin. Oradan 2 yil o'tdi. Muhammad sallallohu alayhi va sallam va uzotning qavmlari og'ir sinovlarga sabr matonat bilan bardosh berdilar. 3-chi yil ham o'tdi. Mo'minlar onasi Xadicha radhiyallohu anha og'ir kunlarni boshdan kechirib nihoyat vafot etdi. G'am tashvishlar Abu Talibni ham olib ketgandi. Bu chinakam mahzunlik yili bo'ldi. Sham. Zuhayr. Nima gap? Biz bu ahdnomani yirtib tashlamoqchimiz. Bu sharmandalik. Bu ahdnomani olib tashlang. Birortangiz Muhammadni qavmi emassiz. Buning sizlarga daxli yo'q. Sizlar bilan urushmoqchi emasmiz. Sizlar yeb ichib mazza qilib yuribsiz. Qabilamizni bir qismi esa tog'i toshda ochlikdan o'lyapti. Bu ahdnomaga Makkaning sayidlari imzo chekishgan. Unga qo'lingizni ham tekkiza olmaysiz. Kelgan joyingizga qaytib ketavering. Ketdik. Bu ish shu kecha uyushtirilgan. Sizlar mo'jiza talab qilayotgan edingiz. Mana u. Ko'z oldingizda. Allohning eng ojiz maxluqa ko'rsatgan mo'jiza. Ey Makkaning kattalari, shu kichkina qumursqalar sizlarni yengdi, kibringizni yerga urdi, g'ururingizni sindirdi. Sizlarga qolgani mana shu. Kuch-quvvatingiz, bag'ri toshligingiz, qudratingiz va barcha barpo qilganlaringiz Allohning azamati oldida bir pul. Mana o'sha ahdnomangiz, ey Quraysh. Unda Allohim sening noming ila degan kalimadan boshqa hech narsa qolmabdi.
va qilgan amallariga kelib, ularni to'zon kabi sochib yuboramiz. Ey Makkaning kattalari, hech qayerga qochib qutula olmaysiz. Vaqt kelib, ofat balolar sizni xaloq qiladi. Qoyilik, arslon ovchisi Hamza hasharot ovlab yursa-ya? Ha, Hind. Bugun erta sizlarni ham. Kunim bitib qoldi. O'lim soati yaqinlashdi. Lekin sizlarni buning uchun chaqirmadim. Sizlarni hayot mamotimdan ham muhimroq ish uchun chaqirdim. Muhammaddan orangizda sulh tuzilganini ko'rib qolayin deb iltimos qildim. Qanday qilib? Axir u bizni toqatimiz yetmaydigan narsaga chaqiryapti-ku. Abu Talib unga ayta olixalarimizni haqorat qilishni bas qilsin. U bizni dinimizni tinch qo'ysin, biz ham uni o'z dinida tinch qo'yamiz. Agar shunga rozi bo'lsa, biz ham unga quloq solamiz. U sizlarga birgina kalimani taklif qildi, xolos. Bundan boshqa 10 ta kalima so'rasa ham aytar edik, lekin yagona iloh kalimasi bo'lsa, aslo. Unga quloq solishdan buncha qo'rqmasangiz. Afsus. Shu shaharchalik. Xudo bexabar qulog'i kar joy bormikan? G'am g'ussa ko'payib ketdi. Abu Talib bilan ham, onamdek bo'lib qolgan Xadicha bilan ham vidolashdik. Makkada bizga na tirgak, na himoya qoldi. Sinon. Rasululloh Makkadan ketmoqchi bo'lyaptilar. Unda hoziroq otlanish kerak. Toifga bormoqchilar. Toif. U yerda Abu Sufyon ham, Abu Jahl ham, Abu Lahab ham yo'q. Rasululloh Qurayshdan noumid bo'lgach, Toifning peshvosi bo'lgan Saqih qabilasidan himoya so'rash umidida asrab olgan o'g'illari Zayd bilan birga arablarning ikkinchi shahri bo'lmuş Toifga bordilar. Hey bolalar! Hey! Allohdan qo'rqinglar! Allohdan qo'rqinglar! Allohdan qo'rqinglar! Nasroniymisan? Ninavodamman. Buni u zotga olib borib ber.
oyoqlar qonayapti-ku. U zot robbilariga duo qilyaptilar. Allohim, quvvatim zaifligidan, tadbirim ozligidan va odamlar oldida ojizligimdan o'zingagina arzihol qilaman. Ey rahimlilarning rahimlisi, sen zaif hollarning robbisisan. Mening ham robbimsan. Meni kimlarga tashlab qo'yding? Menga ola qaraydigan begonagami? Yoki sen qo'liga ishimni topshirib qo'ygan dushmangami? Agar menga g'azab qilmagan bo'lsang, bunga parvo qilmayman. Ofiyatingning o'zi menga kifoya. G'azabingga duchor bo'lishdan yoki seni norozi qilib qo'yishdan, zulmatlarni yoritgan menga dunyo va oxirat ishidan afzal bo'lgan yuzingni nuri ila panoh so'rayman. Rozi bo'lguningcha rozilik so'rayveraman. Qudrat ham, quvvat ham faqat sen bilandir. Keta qolganingiz ma'qul. Toyib sizlar uchun tinch joy emas. U zot bugungidek yomon kunga tushmagan edilar. Alloh Rasulullohning duosini ijobat qildi. Oradan bir yil o'tib, Yasriblik 6 nafar yigit musulmon bo'ldi. Yana bir yildan so'ng Yasriblik ansorlardan 12 nafari maxfiy ravishda bay'at qildilar. Keyingi haj mavsumida esa ko'pdan buyon bir-biriga dushman bo'lib kelgan Avs va Xazraj qabilalaridan 75 kishi Qurayshni g'aflatda qoldirib, Minoda to'planishdi va yakdillik bilan u zotni himoya qilish va yordam ko'rsatishga bay'at qilishdi. Ular yurtlariga Rasululloh hijrat qilib borishlarini, xalqni adovat va halokatdan qutqarishlarini umid qilardilar. Lekin ular nimaga bay'at qilayotganini bilmagunlaricha bay'at amalga oshmaydi. Hey odamlar! Shoshmang! Sizlar u zotga arab mushriklarining barchasiga qarshi kurashamiz deb bay'at beryapsiz. Muhojir mo'minlarga birodar bo'lishga, kofirlarga esa qarindosh bo'lsa ham dushman bo'lishga bay'at beryapsiz. Tosh sanamlaringizni chilparchin qilishga, yog'och ilohalaringizni sindirib, olovga otishga bay'at beryapsiz. Hey odamlar, agar mana shuning hammasiga bardosh qila olsangiz, bay'at bering. Agar o'zlaringizdan qo'rqsangiz, unda umuman bay'at qilmang. Yo Rasululloh, sizni haq bilan payg'ambar qilib yuborgan zotga qasamki, sizni jonimiz, bola chaqalarimiz va ahli ayolimizni himoya qilgandek himoya qilishga bay'at qilamiz. Mana shuning uchun Rasulullohga bay'at qilamiz. Kim bay'atini buzsa o'zining zarariga. Alloh va uning rasulini guvoh qilamizki, biz Avs va Xazraj qabilalari chindan ham ansorlarmiz. Rasulullohga quloq solib, itoat etishga, mol va jonimiz, farzandlarimiz bilan islomga yordam berishga va yurtimizga hijrat qiladigan musulmon birodarlarimiz uchun qalbimizni ham, uyimizning to'rini ham ochishga bay'at qilamiz. Hajrim kuni yetib keldi. Muhojirlar qalblari yagona Allohning kalimasi uzra jipslashgan holda guruh-guruh bo'lib zulmatlardan nur sari chiqmoqdalar. Alloh yo'lidagi muhojirlar ichida Qurayshning asl zoda nufuzli oilalardan chiqqan Usmon ibn Affon, Abdurrahmon ibn Af, Ubayda ibn Jarroh va Umar ibn Xattob kabi
sahobalar bor edi. Taqdiriga insoniyat tarixida, dunyo taraqqiyotida ulkan burilish yasash sharafi bitilgan bu ulug' zotlar ushbu muborak yo'lda dadil odimlab borar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam barcha muhojirlar eson-omon chiqib ketganiga ishonch hosil qilgunlariga qadar Makkada qolishni afzal ko'rib ketmay turdilar. Allohu akbar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madina tomon yo'lga chiqqan kun islom tarixida hijrat kuni deb ataldi. Muhammadning ummati ko'paydi. U Madinani qo'lga oldi. Qavming bilan ahdlashib ulardan bayat ham oldi. Sen bo'lsang uxlab yotibsan, ey Ibn Salol. Molu davlating ham qo'ldan ketdi. Sen esa yumshoq to'shakda shon-shuhratni orzu qilib yotibsan. Meni malomat qilma, Abu Sufyon. O'zingiz uning changaliga tushib qolgansiz. Endi karvonlaringizni Shomga faqat yashirincha olib o'tasiz, chunki Yasribning yangi xo'jayini bunga izin bermaydi. Sen-chi? O'zing nima qilasan? Payt-poylab kutib turaman. Qachongacha? Arablar sizlar bilan birga qo'zg'alib, ularni yanchib tashlab, avvalgi obro'laringiz tiklanigunicha. Ungacha o'zingni qanday tutasan? O'zimni islomni qabul qilgandek ko'rsataman. Tug'ilib o'sgan joyini ularga tashlab ketyapti deb o'ylasin. Yasrib bunday qurbonga arziydi. Bu munofiqlik-ku. Ha, Hind, munofiqlik. Islomni qabul qilish emas. Ibn Salul musulmon ko'rinib, har kuni besh mahal yuzini tuproqqa berarkanda, ishongim kelmaydi. Ajabo. Agar ishlar ko'ngildagidek bo'lib ketsa, bunga ehtiyojing qolmaydi, Ibn Salul. Biz hozir qo'ldan boy bergan bir ishimizning tadbirini qilyapmiz. Muhammad tez orada o'ldiriladi. Bu yoqqa kelinglar. Qaranglar, biz Muhammadni o'ldirish rejasini tuzib qo'ydik. Har bir urug'dan bittadan chapdas yigit tanlab oldik. Oralarda o'g'lim Ikrima ham bor. Hammasi baravariga qilich solishadi. Shunda uning xuni hamma urug'larning bo'yniga tushadi. Buni men o'ylab topdim. Xo'sh, rejam qalay? Menimcha bu bilan uning ishi to'xtab qolmaydi. Uning da'vati va so'zlari davom etaveradi. Lekin Abul Hakamning rejasi bu ishni hal qiladi-ku? Uzul kesel. Uning o'rnida Ali yotgan ekan. Bu yigit unga jonini fido qilyapti-ya. Qanday odamlar bilan kurashyapmiz? Qochib qutula olmaydi. Hamma yo'llarga soqchi qo'yilgan. Sahrodan boshqa yo'li yo'q. Muhammadning tirigi yoki o'ligini olib kelganga 100 ta tuya. Ular 3 kishi. Muhammad, Abu Bakr va Sahroni yaxshi biladigan Ibn Urayqit. Kattak. Nega uni bu yerdan izlayapsizlar? Madina yo'li bu yoqda-ku. Mana izlari.
Arabiylar g'arb tomon bilan ketyapti-ku. O'z ishim ustasiman. To'g'ri, to'g'ri. Sen ustas farangsan. Seni qushni izini kididan topadi deyishadi. Ular bilan ketdik. Ey Muhammad, chiq. Biz seni Makkaga tirik qaytarishimiz kerak. Ehtiyot bo'linglar. Bunday g'orlar ilonga to'la bo'ladi. Muhammad, shu yerdaligingni bilamiz. Chiq. Ular bu yerda emas. Mana, o'rgimchak to'ri buzilmabdi. Mana u kaptarning ini ham shunday turibdi. Bu yerda bo'lishlari ham mumkin emas. Nega teskari tomonga shuncha yo'l bosib keldik unda? Shimolga yasirib yuramiz. Allohning qudrati cheksizdir. Rasulullohni mana shu qotillardan nozikkina o'rgimchak to'ri to'sib qoldi. Abu Bakr Siddiq g'or ichida Rasulullohni va Islomning taqdirini o'ylab qo'rquvdan titrar edi. Rasululloh esa komil ishonch bilan hamrohlariga g'amgin bo'lma, Alloh biz bilan deya pichirlardilar. 3 kundan so'ng Nabiy sallallohu alayhi va sallam g'ordan chiqib, hamrohlari bilan birga inson qadami yetmagan jazirama sahroda bir necha kun yurdilar. Madinada esa musulmonlar qalblari xavotirga to'lib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning kelishlarini intizorlik bilan kutishar edi. Hech kim ko'rinmayaptimi? Yo'q, hali yo'q. Juda xavotirdaman. U zot bilan Abu Bakr bu jaziramada ne ko'yga tushdilar ekan. Ana Rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! Rasululloh ko'rindilar! Hidoyatga boshlovchi xushxabar eltuvchi zot keldilar! Allohu akbar! Zindan yo'qol. Yana uning sharafiga seni ozod qilishga majbur bo'lmayin. Shahrimizga ey dillar sururi xush keldingiz. Baxsh etib qalblarga quvonch huzuri xush keldingiz. Ishtiyoqla kutgan edik maqtabingiz ey Rasul. Dil quvonchi marhabo, ko'zlarning nuri xush keldingiz. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah.
خوش کلپسز مدینه ای منوره ی خوش کلپسز یا رسول الله خوش کلپسز بزنکیگه مرخمت یا رسول الله Mening uyim Yasribdagi eng sharafli uydir. Rozi bo'lsangiz, sizga eng munosib g'am shu bo'ladi. Yo'q, men uyimga yo Rasululloh. Mening uyimga. Ey Yasribliklar, ey Ansorlar. Rasululloh, sizlarni bir-biringizdan afzal ko'rishni istamayaptilar. Quloq solinglar. Ey odamlar, quloq solinglar. Rasululloh Tuyaga yo'l bo'shatib qo'yinglar, unga amr etilgan deyaptilar. Ofarin! Tuya qayerga cho'ksa, o'sha yerga Rasululloh uchun masjid va uy quramiz. Ha, inshaalloh. Aqlli yechim. Tuya tanlab bersa hech kim qarshi bo'lmaydi. Allohning nomi ila Rasululloh uchun uy quramiz. Allohga ibodat qilinadigan Masjidi Nabaviyni mana shu yerga quramiz. Shu yerga. Rasulullohning o'zlari tashlashyaptilarmi? Safarda qiynalgansiz. Siz dam oling. Biz o'zimiz ishlayveramiz. Dam oling. Qara, baribir ishlayaptilar. Mehnat ham ibodat ekanini o'rgatyaptilar. Axir u zot 53 yoshdalar. O'zingiz ham yosh emassiz-ku?
Allohning irodasi bilan qurilish nihoyasiga yetdi. Odamlarni namozga qanday chaqiramiz? Namozga musulmon odam azon aytib chaqiradi. Abdulloh ibn Zayd va Umar ibn Xattoblarga tushlarda shunga ishora qilinibdi. Agar Rasululloh buni ma'qullasalar. Rasululloh ma'qulladilar. Ha, azon aytamiz. Ey Bilol, sen ayt. Men? Ikkilanma, Bilol. Rasululloh aytdilar. Ey imondoshlar. Rasululloh Allohning yo'lida bir-biringiz bilan birodar tutinglar demoqdalar. Har bir madinalik bir muhojirni bag'riga bosib, birodar qilib olsin. Borini baham ko'rsin. Qani? Barchangiz Allohning yo'lida birodar bo'lib, bir-biringizni bag'ringizga bosing. Ustimdagi ridoyimni qo'limga yechib berishga majbur bo'ldim-a? O'qi mana buni. Muhammad o'zini podshohdek tutyapti. U yoqda o'g'limning ahvoli qalay? Namoz o'qigan, o'qigan. Qo'lingni kuydirmayaptimi? Yirtib tashlamasa butun uyni ham yondirib yuboradi. Har xil buyruq, taqiqlar, qonun-qoidalar chiqaryapti. Islom birodarligi-yu, qabiladoshligi, qarindoshlikdan ham ustun deb e'lon qilib qo'ydi. Mana u nima? Quraysh va Yasribning mo'min musulmonlari va ularga ergashgan, qo'shilgan va ular bilan birga jang qilganlar bir ummatdir. Bu so'z keldimmi? Bu qabilalarni hech qachon birlashtira olmaydi. Asosiy xatar mana bu joyda. Qo'shnilar bir jondek bo'lib, bir-biriga ziyon va yomonlikni ravo ko'rmaydi. Himoyachining ruxsatisiz hech kim himoyaga olinmaydi. U bilib gapiryapti. U musulmonlar bilan ahli kitoblarni tenglashtiryapti. Yasrib yahudiylar uchun yozgan vasiqasini o'qi. Yahudiylar o'z dinida, musulmonlar ham o'z dinida qolaveradi. Bu borada ozod qilgan qullari ham o'zlari ham tengdir. Zulm va jinoyat qilganlar bundan mustasno. Mana uni qara. U xotin kishini merosxo'r qilib, unga haq-huquq ham beryapti. Haq-huquq berilmagan faqat tuyalar qoldi. Buni uning Qur'oni aytgan. Yer yuzidagi jonzot va ikki qanoti ila uchadigan qush borki, hammasi siz kabi ummatlardir. Muhammad hamma narsani o'zgartirib tashlayapti, hatto shahrimdagi muhitni ham. Ming la'nat. U o'g'illarimizni, qizlarimizni, hayotimizni ham tortib olyapti. U haq deb atayotgan narsasini bizning qismatimiz hisobiga barpo qilyapti. Bas yetar.
Uni haddida turishga majbur qilamiz. Muhojirlar Makkada qoldirgan hamma narsani tortib olamiz. U joylari, tuyalari, xurmozorlari, mol-mulklari, hatto o'g'il-qizlari ham endi bizniki bo'ladi. Bermayman. Bu meniki. Nima qilyapsiz? Hay muhojirlar, hay muhojirlar. Makkadan kelgan xabarni eshitdinglar? Makkadagi bor budingizni talon-taroj qilishdi. U yerda nadir ham, nadinoringiz qoldi. Abu Bakrning do'konini ham sotib yuborishdi. Hatto payg'ambarning uyi ham chetda qolmadi. Karvonlarni boyitish uchun hamma narsangizni sotib yuborishdi. Bu yerda ham, u yerda ham hech vaqoingiz qolmadi. Mol-u mulkingiz uchun ham urush qilmaysizlarmi? Kimdir urush haqida gapiryaptimi? Yo, boshqa yo'lingiz bormi? Allohga qasamki, biz Alloh va uning rasulining amrisiz urush qilmaymiz. Ey Hamza, meni noto'g'ri tushunma. Bizni sig'dirmayapti deb o'ylama. Sizlar bizning mehmonimizsiz. Biz birdan onimiz qolsa ham, sizlar bilan baham ko'ramiz. Bor gap. Ishingizga boringlar. Ular bilan jang qilaylik, ey Allohning rasuli. Ha, Allohga qasamki, ular bilan jang qilamiz. Axir ular bizga jabr-sitam qilishdi, yurtimizdan quvib yuborib, u yerda qolgan mol-u mulkimizni talon-taroj qilishdi. Yo'q. Allohga qasamki, haq mag'lub bo'lib, botil g'olib bo'lmaydi. Biz Allohning himoyasida, bayrog'ingiz ostida harakat qilamiz. Demak, hech qachon mag'lub bo'lmaymiz. Bilaman. Bilaman. Siz faqat tinchlikka chaqirasiz, ey Allohning rasuli. Lekin ularni shunday qoldirsak, yerimizni yo'qotganimizdek, nufuzimizni ham yo'qotib qo'yamiz, ey Allohning rasuli. Hamma narsamizni karvonlarga ortib, yonginamizdan olib o'tishyapti. Kech bo'lmasa, qoyillarcha tortib olingan narsalarimizni kuch ishlatib bo'lsa ham qaytarib olaylik. Ey Allohning rasuli, huzuringizda ovozimni ko'tarib yubordim. Meni ma'zur tuting. Alloh izn bermagunicha urush yo'q ekan. Bilol-ku? Soyaga qarachi. Hali ibodat vaqti bo'lmadi. Rasulullohga nozil bo'lgan Qur'on oyatlariga quloq solinglar. Mehribon rahimli Alloh nomiyla. O'zlariga qarshi urush ochilganlarga, ularga zulm qilingani uchun urushga izn berildi.
Albatta Alloh ularga nusrat berishga o'ta qodirdir. Ular nohaqdan, faqatgina Robbimiz Alloh deganlar uchun o'z diyorlardan chiqarilgandirlar. Alining qilichi. Islomdagi birinchi qilich. Ey muhojir va ansorlar! Rasulullohning urushdagi nasihatlariga rioya qilinglar. Bolalar, keksalar, ayollar yoki bemorlarga azor bermang. Daraxtlarni kesmang. Tinch aholiga hamla qilmang. Faqat sizlarga zulm qilgan, mol mulkingizni tortib olganlar bilan jang qilinglar. Endi esa Badr quduqlari tomon yuramiz. Qurayshliklar, hoy Qurayshliklar. Qurollaringizni olib, mollaringizni himoya qilinglar. Muhammad va uning odamlari karvoningizga hujum qilmoqchi. Ha, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ular necha kishi? 300 dan ortiq. Ikkita otliqlari ham bor. Bizda esa 200 ta otliq bo'ladi. Tuyalari nechta? 70 ta. Bizda esa 170 ta bo'ladi. Yana sharob ortilgan 20 ta tuya mendan. Bir bayram qilaylik. O'zi men ham xuddi mana shu urushni kutayotgandim. Bu jangda talofat ko'rish yo'q. Tezda karvonga yetib olib, Abu Sufyonga ayt. Biz yetib borguncha odamlari bilan Badr quduqlari tomonga yursin. Qurayshliklar yo'lga chiqishdi. Qurayshliklar yo'lga chiqib, musulmonlar bilan Badrda to'qnashmoqchi. Shuning uchun ularga qo'shilishingizni so'rashyapti.
Makkaning shuncha molini xatarga qo'yishim to'g'ri bo'larmikan? Men g'arbga, Badr quduqlardan uzoqroqqa qarab yuraman. Ya Abu Sufyon, sen Badr tomonga yurishing kerak. Agar kechasi ham yursam, tongga yaqin Muhammadning changalidan qutulib ketaman. Maqomingni o'ylamaysanmi? Mening maqomim mana bu tuyalarning qutulib qolishiga bog'liq. Ha, hozir o'sha maqomim mana shu boyliklar. Muhammad Badr quduqlarini egallab olibdi. O'zi kelib qo'lingga tushibdi-ku. Tentak. Bundaylar har doim o'zini jiyarga tashlaydi. Abu Sufyon g'arbga Badrdan uzoqroq ketishga qaror qilibdi. Demak, karvon eson-omon ekanda. Menimcha, ular bilan urushmasak ham bo'ladi. Urushmasak ham bo'ladi? Nega o'z qabilamiz bilan urushamiz? Axir bu urush 40 yilga cho'zilib ketishi mumkin. Bu bolaning ota bilan urushi demoqchisan-da? O'g'ling Huzayfa ular bilan dinidan qaytgani uchun kaltaklash kerak uni. Biz uchun Makka muhimroq. Seni haqiqiy o'g'ling Valid ekan. Mayli, shu gapimni bo'ynimga ilib qo'yinglar. Utba qo'rqdi deysiz ham roziman. Meni qo'rqoq emasligimni bilasizlar. Men esa urush bo'lsin deyman. Bu yagona fursat. Agar qo'ldan boy beradigan bo'lsak, u qaytib kelmaydi. Urush qilamiz. Jang qilamiz. Jang qilamiz. Urush qilamiz. Urushamiz. Bo'lay deb qoldingizmi?
hamma joy joyiga. Tezroq bo'linglar. Tezroq dedim. Hamma o'z joyida tursin. Jangga tayyorlaning. Hamma o'z joyida tursin. Muhammad quduqlarni ko'mib tashlabdi. Nariga quduqqa yetib olish kerak endi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam buyurmagunlaricha joyingizdan jilmang. Dushman hujum qilsa kamondan o'q uzinglar. Eng zo'rlaring chiqsin. Senlar kimsan? Ey Muhammad, bizga o'z qavmimizdan munosib raqiblarni chiqar. Qaytinglar. Ukam Shayba. O'g'lim Valid. Va men. Sen to'xtab tur. Ubayda. Men Vali chiqamiz. Rasululloh aytibdilar-ki, Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, kim bugun sabr bilan savob umidida jang qilib, oldinga intilgan va chekinmagan holda o'ldirilsa, Alloh uni jannatga kiritadi.
Biz sizlarga munosib raqibmizmi? Allohdan o'zga iloh yo'q. Muhammad uning rasulidir. Kamonchilar, oldinga o'tinglar. Kamonchilar. Tayyorlaning. Oting. Atın! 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 Orqaga. Ular to'planishyapti. Oldinga o'tinglar, olg'a. Orqaga. Ular bilan to'qnashishga tayyorlaning. Hujumga! Umaga, u qutulib ketsa mening qutulmaganim bo'lsin. Umaga! Bilal! Oh!
Rasululloh, asirlarni bog'lab qo'yishingizni istamayaptilar. Ularni o'rnida bo'lsak, bizni albatta o'ldirishardi. Rasululloh amrlariga rioya qilishimiz kerak. Ularni bog'langan holda olib bormanglar. Ovqatingizni ular bilan baham ko'ringlar. Qaysi biri o'qish yozishni bilsa, ozod bo'lish uchun 10 ta musulmonning savodini chiqarsin. Nima uchun ular meni ta'qib qilishyapti? Nega ta'qib qilishyapti? Ular meni ayblashyapti. Nima? Ular bilan birga Badrda o'lib ketishim kerakmi-da? Hey, kind, men jonimni qutqarganim yo'q, balki Qurayshning boyliklarini qutqarib qoldim. Yetar. Bo'ldi, ko'zimdan yo'qolinglar. Dod faryod chekishni bas qiling. Otam, akam, amakimni esga solavermanglar. Hozir Hozir otam, akam va amakimni esga soladiganlar kerak emas. Muhammad. Ali. Hamza. Hamza. Hey, kalla kesar Hamza. Seni tirnoqlarim bilan, mana shu tirnoqlarim bilan qiymalab tashlayman. Hamza. Hamza. Ey arslonlar ovchisi. Endi men seni ovlayman. Men seni o'layotganingda burdalab tashlayman. Ey, otamning qotili. Men seni burdalab tashlayman. Ey, akamning qotili. Men seni burda-burda qilib tashlayman. Ey, amakimning qotili. O'lganingda qoningni ichaman. Qoningni ichaman. Ey, shind bas qal. Oh-vohni yig'ishtir. Hozir dod faryod chekib o'tirishni vaqti emas. Bu safar itvoqchilarimizni chaqiramiz. Muhammadga qarshi yengilmas qo'shin tayyorlaymiz. Menga ishon. Hamza. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Shu Yasribmi? Huvlab qopdi-ku. Odam xohlagan narsasini ko'tarib ketaversa bo'ladi-ya. Yangi dillar shumikan. Biror odam do'konini qo'riqlamayapti-ya. Ularni Alloh qo'riqlaydi. Qayerdansan? Yamandan. Makkadan o'tdingmi? Yo'limda-ku. U yerda tunadingmi? Ha. Tuyalarim dam olguncha. Dunyoda tuyalar eng yaxshi dam oladigan joy Makkada. Sahroda nima gaplar? Sizlar xursand bo'lmaydigan gap. Ular to'planishyapti. Qilich ko'tara oladigan har bir yigit Makkaga qarab jo'nayapti. Bizning kuchimiz esa shu yerning o'zida. Ularga bepisand bo'lma. Ular katta kuch to'plashyapti. Makkadagi har bir uyda nog'oralar chalinyapti. Kelmadi-ku. Xotirjam bo'l. Ertaga u eng chopqir ot mingan chavandoz bo'ladi. Davom etinglar. Habashistonlik qul. Ismi Vahshiy. Ismi jismiga monand. Seni ozod qilaman. Vazning barobarida kumush beraman. Senga ipak kiyimlar kiydiraman. Xuddi mana shunday otsang bo'ldi. Nihoyat ular kelishdi. Hozir adatlarni bilib olamiz.
Juda katta qo'shin ekan. 3000 askar, yuzlab otliqlari bor. Ularni Badrda yenggan edik. 1 yil avval shunday edi. Ular Badr uchun o'ch olishga kelishgan. Boringlar, qurollaringizni tayyorlanglar. Qonga qon, jonga jon. Bani Abdudodorga voy bo'lsin. Sho'ri qurisin. Ortga qochuvchining himoyachisiga ham voy bo'lsin. Har bir o'tkir tig' bilan uring. Bizlar Toriq qabilasining qizlarimiz. Yostiqlar ustida yuramiz. Bo'ynimizdagi durmarjondir. Belbog'imizda mushki ambardir. Bizga intilsalar, ularni quchog'imizga olamiz. Borishlarini to'shaymiz. Yoki ortga qochsalar, biz ham ulardan ajraymiz. Qayta sevmaslik bilan ajraymiz. Ana Hamza. Uni ko'ryapsanmi? Bugun omading keladi. Uboda. Ana u otliqlarning turishi menga yoqmayapti. Ularga Xolid ibn Valid sarkardalik qilyapti. Xolid? Bu yigitni ko'pdan beri kuzataman. Hamza. Rasululloh ana ularni ko'rdingmi deb so'rayaptilar. Ko'rdim, lekin ularning maqsadi nimaligini bilmayapman. Xavotir olmang. Rasululloh eng mergan kamonchilarimizdan eliktasini tog'ni ustiga joylashtirdilar. Ularga ortimizni himoya qilinglar. Bizni o'ldirishayotganini ko'rsangiz ham yordamga kelmanglar. O'lja olayotganimizni ko'rsangiz ham bizga qo'shilmanglar deb aytdilar. Zayd. Rasulullohga ayt. Biz tayyormiz. Hubal uchun! Nimani o'ylayapsiz? Ular bizdan ko'proq. Lekin iymon tufayli biz kuchliroqmiz. Ularni ko'rib turibmiz. Ular ham bizni ko'rib turishdi. Ularning ko'pligi meni cho'chita olmaydi. Rasululloh buyurgan paytda ularni ustiga tashlanamiz. Kamonchilar, tayyorlaning. Olg'a! Hujumga! Tayyorlaning. Ot! Thank you.
Hamza shahid bo'ldilar. O'ch olamiz. Qayoqqa? Joyingizga qaytinglar. Qaytinglar. Qayting dedim. Ortingizga qayting. Qayting. Ular qochyapti. Ularni tormor etdik. Bu yerda nima qilib turibmiz? O'lchadan olib qolaylik. Joyingizdan jilmang. Rasulullohning buyruqlarini buzmanglar. Qo'shinning orqa tomonini ochib qo'yasizlar. Lashkarimiz tormor etildi, ey Xolid. Hali yo'q. Rasululloh qayerdalar? O'ldirildilar deb eshitdim. Rasululloh vafot etgan bo'lsalar, sizlar ham uzot jon bergan yo'lda jon beringlar. Rasululloh olmaganlar. Hammani yo'llariga chorlayaptilar. Rasulullah yaralanibdilar. Toqqa! Hamma toqqa! Bu sening g'alabang, Xolid. Ular hali ham o'sha yerda. Lekin Badr uchun qasos oldik-ku. O'zini ham dinini ham yo'q qilmagunimizcha hech qanday g'alaba yo'q. Hozir unga yaqinlashsak, yonidagilar jonini ham ayamay uni himoya qilishadi. Bu bizga qimmatga tushadi. Hey Muhammad! Meni eshityapsanmi? Urushda shunday bo'ladi. Foydamizga bir kun zararimizga.
Bir kun alam chekamiz. Bir kun xursand bo'lamiz. Oliy bo'l, Xubal. Rasululloh Alloh eng oliy va eng buyukdir. Bizdan o'lganlar jannatda, sizdan o'lganlar dozoqda deyaptilar. Bizning uzoyimiz bor. Sizlarning uzoyingiz yo'q. Alloh bizning hojamizdir. Sizlarning esa hojangiz yo'q. Hamza, meni eshityapsanmi? Men Utbaning qizi Hindman. Hey Hamza. Hamza. Otam, ukam va amakimni o'ldirganing esingdami? Menga o'liming kifoya qilarmikin? Yo'q, senga o'lim ham kam. Vahshiy, burdalab tashla uni. Qiymalab tashla. Jigari kerak menga. Jangni boy berishdi. Endi esa qilichni tashlab ketmonlarni olishdi. Uncha ham nodon bo'lishmasa. Mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Boshlariga musibat tushsa ham xursand bo'lishyapti. Alloh iymonimizni imtihon qilmoqda deb e'tiqod qilishyapti. Allohning yo'lida kurashayotgan emish. Ularning maqsadi Makka. Bu ketishda uni qo'lga kiritishadi. Shuvarani xom sanashibdi. Ularga bepisand bo'lma. Makka ular uchun vatandan ham aziz. U haqda vahiy ham nozil bo'libdi. Bu yil borib, uni ziyorat qilishar ekan. Bu nima deganing? Qurol aslahasiz. Qurol aslahasiz? Abu Sufyon ularni sahroda yoq qirib tashlaydi-ku. Ular bizni Allohga bo'lgan iymonimiz qutqaradi deb e'tiqod qilishadi. Lekin men seni fikringa qo'shilaman. Balki ularni qirib tashlar. Oh!
joyingizda turinglar. Sizlarni qo'rqitib qaytarib yuborishmoqchi. Ularning maqsadi shu. Salom senga. Bayatga. Rasululloh kim Allohni sevsa bayat qilish uchun daraxt ostiga kelsin deyaptilar. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Badaqiq Alloh mu'minlardan daraxt ostida senga bayat qilayotganlarida rozi bo'ldi. Bas, ularning qalblaridagini bildi. Ularga sokinlikni nozil qildi. Va yaqin fath ila mukofotladi. Yana bir muzokarachi keldi. Suhayl ibn Amr ekan. Sulh tuzishmoqchi shekilli. Muhammad. Mendan oldin sen bilan Qurayshliklar o'rtasida bitim tuzish uchun bir nechta shartlar taklif qilindi. Nima bu? Bismillahirrohmanirrohim. Men buni bilmayman. Bismik Allohumma deb yoz. Bu Allohning rasuli Muhammad tuzgan sulh ahdnomasidir. Seni Allohning rasuli deb shahodat bersak, sen bilan urushmagan bo'lar edik. Bu Muhammad ibn Abdullohning Suhayl ibn Amr bilan tuzgan ahdnomasi deb yozgan. Mana shu to'g'riroq menimcha. Shuni savzal. Muhammad va uning ashoblari bu yil Makkadan yurtlariga qaytib ketishadi. Bizning yurtimiz Makka-ku. Kelasi yil biz Makkadan chiqib turamiz. Sizlar u yerga kirib, 3 kun turasizlar. Qilichlar esa qinida bo'ladi. Rozi bo'lsangiz, 10 yil urush qilmaslikka sulh tuzamiz. Shu muddat ichida odamlar omonda bo'lishadi. Bir-birlariga urush qilishmaydi.
Ustimizga hujum qilmaysizlar. Xoinlik ham qilmaysizlar. Biz ham shunday qilamiz. Kim Muhammadning ittifoqiga kirishni xohlasa kiraveradi. Kim Qurayshning ittifoqiga kirishni xohlasa kiraveradi. Aks holda bizdan yoki ittifoqchilarimizdan biror kishiga demoqchimanki, azor bersangiz, sulh buzilgan bo'ladi. O'ylab ko'ring. O'n yil. O'n yil tinchlik. Biz bunga muhtojmiz. Va undan foydalanamiz. Bu Rasulullohning dunyo podshohlariga yuboradigan maktublari. Ularni islomga da'vat qilmoqdalar. Rum hukmdori Xiraqlga, Fors hukmdori Kisroga, Qibtiylar hukmdori Muqaffqisga va boshqalarga. Allohning panohida yo'lga tushinglar. O'ziga ravo ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rmagunicha hech kimning iymoni mukammal bo'lmaydi. Qo'shnisi och bo'la turib, o'z qorni to'q holda uxlagan odam chin musulmon bo'lmaydi. Islom bizni mutaassiblik va jahiliyat hamiyatidan xalos etadi. Alloh azza va jalla shunday marhamat qiladi. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik. Va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta Allohning huzurida eng hurmatliingiz, eng taqvodoringizdir. Robbing faqat uning o'zgagina ibodat qilishingizni va ota-onaga yaxshilik qilishni amr etdi. Ularga azor berma va ularga yaxshi so'z ayt. Ikkovlariga mehribonlik ila, hokisorlik qanotingni pastlat va Robbim Alar meni kichiklikda tarbiya qilganlaridek, ularga rahim qilgin deb ayt. Alloh taolo marhamat qiladi. Ayt, ey odamlar, badaqiq sizga Robbingizdan haq keldi. Bas, kim hidoyatga yursa, o'zi uchun hidoyat topadir. Kim zalolatga ketsa, o'z zarariga zalolat topadir. Yana bir oyatda shunday deydi. Kim oxirat hosilini istasa, unga hosilini ziyoda qilib berurmiz. Kim dunyo hosilini istasa, unga o'shandan berurmiz va unga oxiratda biron nasiba bo'lmas. Yana bir oyatda shunday deydi. Albatta, Alloh bir qavmdagi narsani toki ular o'zlaridagi narsani o'zgartirmagunlaricha o'zgartirmas. Sizga omonat bergan odamga omonatini topshiring. Sizga xiyonat qilgan kimsaga esa xiyonat qilmang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Har biringiz mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Imom mutasaddidir va qo'l ostidagilarga mas'uldir. Kishi o'z ahliga mutasaddidir va ularga mas'uldir. Xotin erining uyiga mutasaddidir va u shunga mas'uldir. Qul hojasining mol-mulkiga mutasaddidir va u o'shanga mas'uldir. Demak, har biringiz mutasaddisiz va har biringiz qo'l ostidagilaringizga mas'ulsiz.
Yana meni olib ketish uchun keldingmi? Meni ham safingizga qo'shing deb iltimos qilib keldim. Allohdan boshqa iloh yo'q deb guvohlik beraman va Muhammad Allohning rasulidir deb guvohlik beraman. Alloh sizga qarshi urushganimni mag'firat qilsin yo Rasululloh. Xavotir olma Xolid. Islom o'zidan oldingi gunohlarni yuvib yuboradi. Alloh sizga ko'p ne'mat bergan. Lekin mana bu bo'yra yonboshingizga botib ketibdi. Ey Allohning rasuli, ruxsat bering, to'nimni to'shab bersam. Ey Xolid, Rasululloh bizga kamtarona hayot kechirishni o'rgatadilar. Zero ne'matlar o'tkinchidir. Mana shu cho'pondan boshqa narsalar ham yo'q. Uzr, Rasululloh, huzurlariga mana bu zeb-ziynatlar bilan kelibman. Rasululloh, ruxsat bersalar, ularni taqdim qilsam, kambag'al musulmonlarga ulashib bersalar. Ey Xolid, qilichin musulmonlar uchun eng shafqatsiz qilichidir. Endi esa Alloh yo'lda ko'tarilgan qilich bo'lasan. Allohning madadiyla. Har qanday ish Allohga osondir. U zot o'likdan tirikni chiqargani kabi mag'lubiyatni g'alabaga aylantirishga ham qodirdir. 2 yil avval Hudaybiya sulhini mag'lubiyat deb hisoblagan edik. Endi esa insonlarning qalbida ketma-ket nusratga erishmoqdamiz. Buni bir o'ylab ko'ringa. Nima bu? Abu Sufyan! Abu Sufyan kelyapti! Muhammad qani? Rasululloh masjiddalar. Ey Muhammad, qavming Hudaybiyadagi ahdingni buzmadi. Men ittifoqdoshlarim buzgan bitimni isloq qilish uchun kelib turibman. Ey Muhammad, nega mendan yuzingni o'giryapsan? Shoshma. Ey Muhammad, ketma. Hudaybiya ahdini mening ittifoqdoshlarim buzdi. Nega ularning gunohini bizga yuklaysan? Axir bosqin tunda bo'lgan-ku. Qanday qilib bizni ko'rmagan odam men ularni ko'rdim deydi. Shoshmang. Ey baro. Men seni hamshahariman. Ey Huzayfa, sen qaynimsan-ku. Kimdir meni eshitsin axir. Ey Abu Bakr, Umar Ali, meni himoyasiga oladigan odam yo'qmi? Axir men Qurayshning sayyidiman. Makka bu menman. Men Abu Sufyonman. Bu qanaqasi? Chunki sen va'daga ham omonatga ham rioya qilmaysan. Buni qarang-a, Abu Sufyon xayrixohlik tilayapti. Lekin bu befoyda, chunki sen o'sha takabbur va o'jarligingcha qolgansan. Sen yagona Allohga ibodat qilishdan bosh tortyapsan. Sening munchalik o'zgarganingni bilmagan ekanman. Ha.
Lekin men kufrdan iymon tomon o'zgardim. Men borib nima deyman? Yengildim deymanmi? Makkada podachi bo'lgan odamlarga? O'shaning bir erkak, ikki bola va bir ayoldan boshlangan diniga-ya? Dahshat. Ha, bu din 4 kishidan boshlangan. Lekin bularning qilgan ahdiga qodir ekanini ko'rmayapsanmi? Nima uchun meni ikki shaharning ulug'ini tanlamading? Tezroq ket. Bu yerda har bir kishi seni ayblaydi. Makkaga qaytib borib, ularga olqalaringiz yo'q bo'ldi deb ayt. Alloh bilan kurashish befoyda. Qabilalar to'xtovsiz kelib turishibdi. Shomgacha 10 mingta bo'lamiz. Buncha xayolladingiz. Endi jang qilsak bo'ladi. Ularni istehkom qilib, yo'llarni to'samiz. Harakatlaringiz behuda. Uning 10 ming askari bor. Qo'rqoq. O'lsak o'lamiz, lekin Muhammad bu yerga qadam bosmaydi. Uyga ket, ey kind. Qo'rqoq. Hali sen Makkaning boshlig'imisan. O'zingga bir qara. Silib bo'libsan-ku. Otam, ukam, amakim seni taslim bo'lsin deb olib ketishganmidi? O'zing borib o'tar o'sha uyga. Ahmoq. Ularga qarshilik qilishga kuchimiz yetmaydi. Yetmaydi. Ular baribir Makkani qaytarib olishadi. Yo'q. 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 Bugun mana shu yerda tunaymiz. Makka. Uni hatto tog'larning orasidan ham ko'rib turibman. Go'yo osmondagi yulduzlar yerga sochilgandek. Go'zal manzara. Ajabo. Nonlarini hidi kelyapti. Balki urush maqsadida kelishmagandir. Men shuni umid qilyapman. O'z uyida qon to'kishmasa kerak. Biz ularni Makkadan quvg'on qilgan edik, lekin Makka hamon qalblarda ekan. Ular bilan murosa qilishga urinib ko'raman. Meni uning oldiga olib bor. Makkani bizga topshirgani keldingmi? Noningdan menga ham bermaysanmi? Bilaman. Sizlar urush maqsadida kelgansiz. Nima maqsadda kelganingni ayt. Chodirlaringizdagi gulxonlarni, ularning atrofida o'tirgan odamlarni ko'rib,
ularga qanday kuch-quvvat baxsh etganingni angladim. Ey Muhammad, agar rozi bo'lsang. Ey Abu Sufyon, yana shart qo'ymoqchimisan? Abu Sufyon, Rasulullohga nozil bo'lgan haq uchun qalbing qachon yumshaydi? Kallamda hamon shubhalar bor. Kallangni olsak, hamma shubhalaring yo'qoladi, qo'yadi. Yo'q, Xolid. Dinga majburlash yo'q. Ba'zilarga yillar kerak bo'lsa, ba'zilarga lahzalar kifoya. Alloh o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladi. Ey qora qo'l. Sendan ibrat olsa bo'ladi. Men Robbim ato etganidan boshqacha emasman. Ha. Agar olihalarimda biror yaxshilik bo'lganida, meni o'z holimga tashlab qo'yishmasdi. Men sidqi dildan qasamimni buzmagan holda o'z ixtiyorim bilan e'lon qilaman. Guvohlik beramanki, Allohdan boshqa iloh yo'q. Ey Muhammad, siz Allohning rasulisiz. Endi menga ruxsat. Bora qolay. Uylaringizga kiring. Musulmonlarning qo'shini Makkaning darvozalaridan kirib kelmoqda. Uylaringizga kiring. Musulmonlarning qo'shini Makkaning darvozalaridan kirib kelmoqda. Uylaringizga kiring. Hamma uyiga! Turmasdan kiringlar. Kir. Kiringlar, kiringlar. Tezroq, tezroq. Ko'chada turmanglar. Thank you.
Makka ahliga qo'pollik qilmanglar. Ularga yumshoq muomala qilinglar. Hech kimga yomon muomala qilmanglar. Kim darvozasini yopib olsa omonda. Kim Abu Sufyonning uyiga kirib olsa omonda. Kim Masjidul Haramga kirib olsa omonda. Ha, u va'dasiga vafo qildi. Birorta darvozani buzishmadi. U uylarni emas, qalblarni egallayapti. Haqiqiy g'alaba mana shudir. U bilan uchrashish menga og'ir. Odamlarning oldiga chiqmasak bo'lmaydi. Biz adashgan edikmi? Ha, adashgan edik. Kibru havo bizni gunohga undadi. Olihalarimiz bizdan ham nochor ekan. Ana u. Kabaga yaqinlashyapti. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Ibrohimga baytning joyini belgilab berib, menga hech narsani sherik qilma. Baytimni tavof qiluvchilar, qoyim turuvchilar hamda ruku sujud qiluvchilar uchun poklagin. Haq keldi, botil yo'qoldi.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an Allohning nusrati va fathi keldi. Makka mushriklari adolatli qasosni kutib bosh egishdi. Lekin rahmat payg'ambari sollallohu alayhi va sallam ularga boraveringlar, sizlar ozodsizlar dedilar. Makka ahli adolat va yaxshilikka buyuradigan, fahsh, munkar va zulmdan qaytaradigan dinni, islomni qabul qildi. Oradan 2 yil o'tdi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam ilohiy omonat va risolatni yetkazgach, tez kunda robbilarga yetishlarini bildilar. Hijratning 10-chi yili, Zulhijjo oyining 9-chi kuni, juma kuni, Hajj Akbar kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arofat tomon yo'l oldilar. U yerda turib odamlarni Hajjatul Vado, vidolashuv xutbasini tinglashga chaqirdilar. Ey odamlar, so'zlarimga quloq soling. Ehtimol shu yildan keyin sizlar bilan bu joyda ko'risha olmasman. Ey odamlar, albatta qoningiz va molu mulkingiz Robbingizga yetishguningizga qadar ushbu kuningizning hurmati, ushbu oyingizning hurmati kabi sizlar uchun haromdir. Sizlar Robbingizni huzuriga albatta borasiz va u zot sizlardan amallaringiz haqida so'raydi. Yetkazdimmi? Kimda biror omonat bo'lsa, uni omonat bergan odamga topshirsin. Albat, har qanday ribo taqiqlangandir, lekin sarmoyangiz o'zingiznikidir. Zolim ham, mazlum ham bo'lmaysizlar. Ey odamlar, so'zlarimni tushunib yetinglar. Yetkazdimmi? Sizlarga ikki narsa qoldirdim. Agar shularga asoslangan holda amal qilsangiz, hech qachon adashmaysiz. Allohning kitobi va Rasulning sunnati. Ey odamlar, so'zlarimni tinglab, anglab yetinglar. Bilingki, musulmon musulmonning birodaridir. Musulmonlar birodarlardir. Kishiga birodari o'z ixtiyori bilan berganidan boshqa narsa halol emas. O'z-o'zingizga zulm qilmang. Allohim, yetkazdimmi? Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlarga peshin bilan asr namozlarini jam qilib o'qib bergach, ushbu oyatni o'qib berdilar. Bugungi kunda sizga diningizni mukammal qilib berdim. Sizga ne'matimni batamom qildim va sizga islomni din deb rozi bo'ldim. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu yig'lab yubordilar. Oradan 3 oy o'tib, o'sha qayg'uli kun keldi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam 63 yoshda edilar. Hijratning 10-chi yili Rabbiyul avval oyi dushanba kuni oxir zamon payg'ambari Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam Rafiqul aloga rihlat qildilar. Madina larzaga keldi. Alloh taolo va osmon farishtalari salovat aytadigan bu zotni zamin o'z bag'riga olishiga hech kimning ishongisi kelmasdi. Biroq Muhammad sallallohu alayhi va sallam haqiqatda ham vafot etgan edilar. Ana shunda Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlaridan turib odamlarga shunday dedilar: "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, Muhammad sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, batahqiq Alloh barhayot zotdir." U zot sallallohu alayhi va sallam Madinadagi masjidlarida vafot etgan o'rinlariga dafn qilingunlaricha muborak jasadlari ustiga mato yopib qo'yildi. Ammo ruhlari esa boqiy risolatlari kabi abadiydir. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahoba ikromlari va ularga ergashgan zotlar risolat nurida butun insoniyatni bir kalimaga da'vat qilishda bardavom bo'ldilar. Allohdan boshqaga ibodat qilmaymiz, u zotga hech narsani sherik qilmaymiz, Allohni qo'yib, bir-birimizni xudo qilib olmaymiz. Dastlab kichik bir guruh bo'lgan musulmonlarning soni ortib bordi. Bir kishidan butun bir ummatga aylandi. Bu ummat butun insoniyatni Allohning la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalimasi atrofida birlashtiracak. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta, Allohning huzurida eng hurmatliingiz eng taqvodoringizdir.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan النبي وبقي دينه وبقي دينه وبقي سنته وبقيت محبتنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ey odamlar, biz sizlarni bir erkak va ayoldan yaratdik va sizlarni o'zaro tanishishingiz uchun xalqlar va qabilalar qilib qo'ydik. Albatta, Allohning huzurida eng hurmatliingiz, eng taqvodoringizdir. La ilaha illalloh, inna lilmauti lasakarat. لا إله إلا الله إن للموت لسكرات.